Yangi ijod mehr-oqibat haqida. Naqadar arzonlashdi insonda qadr. Molu davlat mazmunga aylandi axir. Salomga alikni pul o'lchar axir. Oramizdan mehr ketdi, odamlar. Ko'z ko'zga quramiz baland imorat. To'yu tomosha ham bo'ldi raqobat. Hurmat e'tiborni unutdik shu vaqt. Oramizdan mehr ketdi, odamlar. O'ylama, davring ham o'tadi bir kun. Sendan zo'ri ham ketgan qora tun. Tobuting ko'tarar shu xalq bir kun. Oramizdan mehr ketdi, odamlar. Orzu havas bilan yashagin faqat. Hasad g'iybatdan tiyilgin shu vaqt. Kibr manmanlikdan yiroq bo'l faqat. O'shanda topgaysan nurli bir hayot. Oramizdan mehr ketdi, odamlar.